Ichki ishlar vazirligi tarkibida 20 yildan ortiq ishlaganini aytgan buxorolik mayor Sayfiddin Bozorov unga pensiya to'lanmayotganidan shikoyat qilmoqda. Bozorovga ko'ra, u 2005-yilda shaxsiy hayotiga aloqador sabablar bilan ishdan bo'shash haqida ariza yozgan. Ammo uning da'vosicha, arizasi tegishli tartibda inobatga olinmagan va natijada u hozir pensiyasiz qolmoqda. Hozir ozod mikrofon rukniga bog'langan Bozorov bilan suhbatni tinglang. Bozorov Sayfiddin Muzaffarovichman. 1969-yil 26-yanvarda tug'ilganman. Oilalikman. Buxoro viloyati Qo'qon tumanida. Geofiziklar mahalla fuqarolar yig'ini Sharq ko'chasi 28-uyda. 1993-yilda universitetni tugatgandan keyin ichki ishlar organlari xizmatiga qabul qilindim. 1994-yil 12-yanvarda. Mayor maxsusligimga ega bo'lganman. O'zim qurilib Afg'onistonda xizmat qilganman, qurol kuchlarda. Afg'on urushi ishtirokchisiman. Xizmat davrimda 11 yil 8 oy xizmat qilgan bo'lsam, biror marta ham jazolanmaganman intizomiy. Qanaqa nima ishlar qildingiz endi? Ichki ishlar ichida ishlaganingizda nima ish qildingiz konkret? Men shaxsiy tarkib bilan ishlash xizmatida ishladim, boshqarmada, kadrlar bo'limida. Mayor unvoniga ega bo'lganman. Ana shu oxirgi tayinlangan lavozimim 3-chi son tergov qamoqxonasiga tayinlanganman. Shaxs tarkibi bo'yicha boshliq yordamchisi lavozimiga. Bu lavozim vazirlik tasarrufidagi lavozim bo'lganda, bu degani bu lavozimda vazir o'rinbosari tayinlaydi va lavozimdan ozod etadi. Men shaxsiy iltimosimga ko'ra bildirgi yozganimdan keyin meni bildirgim ijro etilmay qolgan. Nima deb yozgansiz bildirgini? Shaxsiy iltimosimga ko'ra oilaviy sharoitim tufayli bo'shatishni so'rayman deb yozganman. Bu kadr xodimlari keyinchalik ma'lum bo'lsa agar ma'lum bo'ldiki, men bugunga qadar xizmatdan umuman bo'shatilmagan ekanim. Lavozimdan ozod etish to'g'risida buyruq mavjud emas. Meni ichki ishlar izolyatoridan bo'shatish uchun meni raportimga asosan kadrlar boshqarmasi taqdimnoma kiritish kerak vazirlik jazoni ijro etish boshqarmasiga. Bu 2005-yildan buyon men shu vaqtdan beri murojaat qilib kelyapman. Men aytamanki, meni pensiyamni beringlar, bular yozyapti, stajingiz yetmaydi deb. Faktiski men arza yozgan paytga, meni stajim 20 yil bo'lgan. Chunki ana bu armiya men Afg'oniston 1 oy 3 oyga hisoblanadi. Birga 1 hisoblab, 1 yil 9 oy hisoblaganlar. Faktiski 2 yil 11 oy bo'ladi armiya qo'shiladida stajga. Bizani xizmatimiz 1 yil 1 yarim yilga hisoblanadi. Shu bilan 17 yil bo'ladi, 17 yil 6 oy. 17 yil 6 oyga 2 yil 11 oyni qo'shsa 20 yil 6 oy bo'ladi. 20 yilga pensiya bizaga olish huquqimiz mavjud nizom bo'yicha-da, qonun bo'yicha. Keyinchalik men jazoni ijro etish bosh boshqarmasiga borsam, buyruqni asl bilan tanishmoqchi bo'ldim. Lavozimdan ozod etish to'g'risidagi buyruqni menga ko'rsatinglar asl nusxasini. Bular menga bu narsani taqdim qilib bilmadi. Aksincha mavjud bo'lmagan umuman huquqqa ega bo'lmasam, buyruq chiqaryapti, 17 yil o'tdi meni stajimni 16 yil deb buyruq tuzatish kiritilyapti-da. Chunki men vazirlik tasarrufidagi lavozimda xizmat qilganman-da oxirgi lavozimim. Bu lavozimda meni vazir o'rinbosari tayinlangan, meni vazir o'rinbosari ozod qilish huquqiga ega. Buxoro viloyati bu ichki ishlar boshqarmasi bunaqa kompetensiyaga ega emas. Xo'p, endi shu oddiygina texnik muammoni, deylik, uni sababidan qat'iy nazar, oradan mana 2005-yilda deyapsiz, hozir 10 yildan oshib, pastki 15 yil vaqt o'tdi. Xo'p, endi bu texnik muammoni hal qilish shunchalik qiyin ekanmi? Chunki xodimlar intizomiy jazolanishdan qo'rqgan, kadr sohasidan ketishga nima qilgan, xohlashmagan. Sizga deydi, pensiya tayinlasak, bizlar intizomiy nakazani olamiz, sizga shuncha yil to'lash kerak, bizlar sizga to'lqatak obrazga beramiz degan gaplar bo'ldi. Bu masalaga men sizga murojaat qildim, advokat oldim, qancha bormagan joyim qolmadi, asoslantirilmagan rad javoblarni olib keldim. Men bilmadim, men ham oilam bor, bola chaqam bor, men biron bir sudlanmagan bo'lsam, intizomiy jazom bo'lmagan bo'lsa, bular intizomiy nakaz shu jazo olmaslik uchun qilgan xatoliklarni yopish uchun shu narsalarni menga lozim deb kelishyapti-da, lozim beryapti. Mana shu uchun ham men sizlarga murojaat qilyapman. Ichki ishlar mayori Sayfiddin Bozorov bilan suhbatni eshitdingiz. U o'z shikoyatiga ilova tariqasida vazirlik tarkibidagi xizmati, unvonlari uchun berilgan hujjatlar, shuningdek, ayni muammo yuzasidan unga yo'llangan javob maktublarini ham taqdim qildi. To'liq ma'lumotlar ozodlik.org saytida. Ozod mikrofon tinglovchilarimizga o'z fikrini erkin ifodalash uchun berilgan bir imkoniyatdir. Ozod mikrofon ruknida berilgan fikrlar uchun Ozodlik radiosi tahririyati mas'ul emas.